Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Soya. Bugun sizlar bilan biz Zero Dawn o'yinida o'zimizning shahrimizni quramiz. Qani bo'lmasam ketdik. Mana bo'lmasam o'yinga kirib oldik. O'tgan safar mana shu yerga kelib to'xtab qolgan edik. Bu yerda fabrikalarimiz, bu yerda esa elektr energiyamiz bor. Xo'sh. Qani bo'lmasam boshladik. Bu yerda suv bilan bo'lgan muammo. Xo'sh. Hozir buni bir narsani yo'qotsa bo'lardi. Yo'q. Eslay olmadim. Buni qo'ysam bo'ladi. Bo'lmasam keyin bu yerda yo'llar o'tkazamiz va shahrimizni hududlarini kengaytiramiz. Biz bu yerda maktab so'ragan ekan. Shahrimizda kichkinagina qishlog'imizda maktab yo'q ekan. Mana senga deb 3 ta pul yetmasligini 2 dona quramiz. Pul bilan muammo bo'lganligi uchun yo'lsam yoqmaydi. Xo'sh. Qanday joy yo'q-ay? Xo'sh. Yana shahar. Qanchalik shaharimiz hududi keng bo'lsa, bizga point beradi. U point tepada 3-daraja bo'lgan village nimasini big village darajasiga olib o'tadi, ya'ni 4-darajaga olib o'tadi. Shuning uchun men qo'limdan kelguncha ko'proq shahar quraman. Bo'lmasam yana bir marotaba shahar quramiz. O'tib ketib qoldim. Buzish kerak buni endi. Ey xudo. Yaxshi, hozir bu yerda ular bo'lsam, keyin bu yerga yana qishloq, shahar joylari va do'kon qo'yaman. Odamlar talablarga qaraydi. Agar odamlar uy so'rasa, uy. Do'kon so'rasa, do'kon quramiz. Ko'rib turganingizdek, hozir bu yerdan do'kon so'rayapti. Va men do'kon quraman va mana qurish boshlandi. Xo'sh, mana pointimiz asosan o'sha boryapti. Va yana qishloq joylari. Uzr, tomog'imda ozgina muammolar bo'lyapti. Shamollab qoldim. Shuning uchun videolar chiqishi sekinlashadi, lekin harakat qilaman har hafta bitta video chiqarishga. Xo'sh, mana bu muammo. Oxir buzib tashlamasam bo'ldi. Xo'sh. Yana qo'shaman. Mana shu muammo aytib buzib tashlamayman. 9 olmush. Bo'ladi. Yaxshi. Yetarli bo'ldi. Endi bunday muammoni so'raman. Xo'sh, bu yerda yana qurilish ishlari bo'lyapti. Suv turba chetiga o'tib qoldi. Ularga suv o'tkazaman. Xo'sh, keyin 67-70. Suv o'sha yarimda o'tganligi uchun yana bitta nima quraman bu ketish bo'lsa, ma'qul. Men elektr energiyaga bir ikkita qurib qo'ymasam, keyinchalik asamga tegib nima qiladi, shuning uchun qurib qo'yaman. Xo'sh. Yaxshi.
ko'ngilochar bog'lanib qursa bo'ladi, ha? Qurib qo'yay. Yo'q, yo'q bo'ldi. Odamlar talabi yo'q ekan. Yaxshi. Sog'liq qildik. Yana do'kon va yana do'kon quramiz shekilli. Yaxshi. Suv. Turiblar yana cho'zishim kerak endi. Ozgina cho'zsam esa kerak. Ozgina cho'zaman. Qish bo'lib qoldi. Mana qo'rqitdi. Bunday. Xo'sh. Mana. Ozgina ko'p qo'shmayman, chunki baribir fabrikalar darajasini ko'targandan keyin tushib ketadi. Shuncha keltirib qo'ysam bo'ladi. Bo'lmasam do'stlar, pul ishlab olish maqsadida ozgina AFK bo'laman. Ya, o'g'irlikmi? Bu yerda nima yo'qmi? Politsiya. Yomon bo'ldi-ku. Politsiya. Qayerda amal tutdi? Qayerda? Yo'q, bunga qo'ymaganmi? Qo'ymagan. Shaharda-chi? Shaharda qo'ygan deb shekillar qo'ygan emas. Ona bo'lsa qo'ygan. Yana bitta qo'ysam, mana bo'ldi. Va biz keyingi darajaga o'tamiz. Ozgina va o'tdi. Yo'q, hazillashdim. Men ozgina do'kon tutsam ana bo'ldiram. O'tdi-gay. Endi esa buni ochaman va yangi narsalarni olaman. Menga pul kerak. Hademgidek. Xo'sh, bizada cherkovlar, gaz yangisi, nima avtobus yo'li. Buni ham bir narsa qilishim kerak. Xo'sh. Ikkalasiga ham bu tarafga cherkov, bu tarafga masjid qurishim kerak. Baribir shahrimizda ikki dinni bor. Shunisi ham bor bo'lishi mumkin ekan. Nima yo'q? Bino yo'q. Uchun ham faqatgina quramiz. Xo'sh. 4-chi darajaga o'tib oldik. 4-chi darajaga o'tganimizdan ozgina o'ynaymiz va 4-chi darajani yarmigacha harakat qilamiz chiqarishga. Bu videoning maqsadi shu, 4-chi darajani yarmi. Eplasa, juda zo'r bo'ladi. Xo'sh. Qurbonimiz tezroq. Yana bir yo'l top. Bu yerga ham shuncha narsalar qursam, shahar punktlarini qursam, juda ajoyib bo'ladi. Agar xohlasalaring, buni asos shahar qilib, u yerda o'rolchada alohida yana bir yashash punktini quramiz. Agar xohlasalaring
xuddi shahar и nima viloyatday. Hozir bu yerda to'g'rilab olganda yo'l teshik etib qoldi. Yo'l to'g'rilab olib nima qilay? Agar kommentga yozib qoldiringlar. Xohlaysizlarmi? Bu yerda asosiy shahar, u yerni esa viloyat qilishibdi. Bo'lmasa bu yerda ozgina do'kon va uylar quramiz. Bu yerda fabrikalarni nimasi Fransiyada ko'payib ketibdi, fabrika qurilyapti. Mana 2-darajaga o'tgan, lekin nimaga bilmayman. Qurdik endi qancha so'radi? 57%. 57 yo'q. Qo'shimcha o'chiruvchilar adashmasam hozir kelish kerak, shunga qurgan edim. Yaxshi bergan suv yetkazamiz. Sen ofuşma. Tarcımasını verelim. Bilmiyorum, püymülerse oçar joy. Nedir şunu çeş. Ya etkince. Bu joyda taşımasam Santa'nı uyudu görmen önünde. Kaya kadar Santa Claus'ta uyu bu. Yani joya seviyen uyu bu teyzeler. Ana toptan böldü. Şunu kursam bizde şahımızda Santa Claus var abi. Bu juda joy. Böyle ozgina yer ahvoli uchun. Bo'lmasa men ozgina yana pul yig'ib olaman. Keyin 4-yilda. Bilmasam ketdi. Agar kimlardir boshqa video yoki boshqa yo'nalishda boshqa o'yin bilan video chiqarishni xohlovchilar bo'lsa, kommentga yozib qoldirsalaring. Keyin men o'sha yo'nalishda video olishga harakat qilib ko'raman. Agar o'zimga va sizlarga yoqsa, bu yo'nalishda davom ettiraman. Agar sizlarga yoqmasa, afsuski davom ettirolmayman va obuna va like'ni bosib qo'yishni unutmanglar. Bu bizning kanalimiz uchun investitsiya va motivatsiya bo'ladi va biz videolarni qo'limizdan kelguncha tezroq va sifatliroq chiqarishga harakat qilamiz. Va aytib o'taman, agar nima bo'ladigan bo'lsa, men 100lik challenge'lar yoki shunga o'xshash narsalarni qilib turaman. Agar nima bo'ladigan bo'lsa, 100, 150 yoki 200 obunachi bo'lgandan keyin albatta auditoriyamizni yig'ib olgandan so'ng shunga o'xshash narsalarni qilib turamiz. Roblox o'yinida Roblox, Mobile Legends o'yinida Almaz, PUBG Mobile o'yinida UC va Standoff 2 o'yinida Gold, shunday narsalarni sizlar uchun sovg'a sifatida beramiz. Agar bu narsalar tezroq bo'lishini xohlasangiz, kanalimizga obuna, videolarimizga like bosishni unutmang. Xo'sh, bo'lmasam mana bizda 100 mingga yaqin pul yig'ilibdi. Xo'sh. Mana videoni ham oxiriga yaqinlashib qoldik. Vaqtimiz chegaralangan. Shu sababli like va obunani bosishni unutmanglar. Keyingi videolarni ko'rishguncha xayr va salomat bo'linglar deb qolamiz. Bo'lmasa hammaga xayr. Sizlar bilan soya bo'ldi. Hammangizga yana bir bor xayr.